O'zbekiston, xususan, Xiva shunday toza va ozoda shahar ekanki, ko'rib bahri dilim ochildi. Ayniqsa xizmat ko'rsatish sifati jahon andozalari darajasida tashkil etilganligi bu taqsimga sazovordir. Endi men teatrlashtirilgan sahna ko'rinishi sizda qanday ta'sirot qoldiryapti degan savolga javob berishim kerakka o'xshayapti. Men bu joydan shunchaki o'tib keta olmadim. Menda birinchi taassurot qoldirgani ijrochilarning milliy kiyimlari bo'ldi. Mana shu liboslar garchi u qadimiy ko'rinishga ega bo'lsa ham, chiroyi va salobati bilan kishini o'ziga tortadi. Men birinchi so'raganim ijro jonli bo'layaptimi debman. Keyin eshita turib, o'zim xijolat bo'ldim. Juda chiroyli, shirali ovoz va soz uyg'unligi kishi ruhiyatiga shunday ko'taringlik bag'ishlaydiki, yayrab ketasiz. Yana bu qadriyatlar bugun ham to'ylarda aynan mana shunday ko'rinishga ega ekan. Eshitib xursand bo'ldim. Inson sayohatga chiqar ekan noan'anaviy holatlarni ko'rishni va undan zavqlanishni maqsad qiladi. Men ham O'zbekistonga kelishdan oldin bu yurt, uning tarixi, buguni, tabiati, iqlimi, milliy qadriyatlari bilan qiziqqanman. Bilim ko'nikmaga ega bo'lish boshqa va uni o'z ko'zing bilan ko'rish boshqa ekan. Xivadan olgan taassurotlarimni mamnuniyat bilan gapirib berishim mumkin. Tarixiy, me'moriy obidalar, ota-bobolaringiz tomonidan shunday mahorat bilan qurilgan va ular bugungacha avlodlarga bekamu ko'st yetkazib berilganligining o'zi yuksak an'ana va qadriyat ekanligini ta'kidlash joiz. Chunki hamma joyda ham asriy an'analarga bunchalik e'tibor berilavermaydi. Xorazmning o'ziga xos ijro san'ati ham kishiga qandaydir o'zgacha ruhiyat bag'ishlaganini his qilyapmiz. Ayniqsa mana shunday go'zal sayohat davomida kishiga xush yoquvchi ohangni eshitsangiz, beixtiyor raqsga tushkingiz kelib ketadi. Boshqalarni bilmadim-u, men shunday vaziyatga tushyapman. Bir nadan bezmimni buzdu, bir nadan bezmimni buzdu.
Prezidentimizning yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarida shunday fikr bor. Ma'naviyat insonni ruhan toklanish, qalban ulg'ayishga chorlaydigan, odamning ichki dunyosi, irodasini baquvvat, iymon e'tiqodini butun qiladigan, vijdonini uyg'otadigan beqiyos kuch. Uning barcha qarashlarining mezonidir. Albatta, mamlakatimizda milliy qadriyatlarimizni qayta tiklash, asrash, rivojlantirish, uni kelgusi avlodlarga